Obodlik ko'ngildan boshlanadi. Yurtimizning har bir hududida o'zi tug'ilib o'sgan go'shani yashillikka burkash maqsadidagi dala yumushlari avji pallada. To'g'rida ekilgan manzarali va mevali ko'chatlarni unib o'sib ketishi uchun barcha birdek ulkan mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan. Bu borada har bir yurtdoshimiz o'z uyi, mahallasi, qishlog'i, tuman va tug'ilib o'sgan go'shasini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlariga o'z ulushini qo'shish maqsadida harakat qilmoqda. Kimdir o'z bog'iga mevali ko'chatlarni o'tkazayotgan bo'lsa, yana kimdir ko'cha yuziga manzarali daraxt ko'chatlarini ekkan. Bu ishlarda yosh u keksa hammaning birdek ishtirok qilayotgani har bir inson yuragida o'zi tug'ilib o'sgan maskani, mahallasi, shahari, butun yurtiga mehri, uning ozoda, ko'rkam, farovon bo'lishi uchun mas'uliyati oshayotganligidan darak beradi. Inson hayotida daraxtlarning yashillikning ahamiyati katta. Atrofdagi tabiat karbonat angidritni kislorodga aylantirib beradi. Chang tozonni kamaytiradi. Issiq kunda haroratni mo'tadillashtiradi. Daraxtlarning boshqa foydali xususiyatlari, afzalliklari ham juda ko'p. Shu o'rinda bir ma'lumot. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Qoraqalpog'istonda yiliga 14 million tubdan ortiq daraxt va bo'ta ko'chatlarini ekish orqali shaharlardagi yashil maydonlarni amaldagi 8%dan 30%ga oshirish rejalashtirilgan. Qoraqalpoq zaminda shu taxlit ish qizg'in. Yurtdoshlarimiz jismida jo'sh urgan yaratuvchilik hissi ularni shahar va qishloq, ovul va go'zarlarni obod etishga ruhlantirmoqda. Bugun bu boradagi reja asosida nihollar unib o'sishi uchun har bir inson harakat qilmoqda. Ayniqsa keng va ravon yo'llarni ikkala tomonni ham obodonlashtirishga asosiy e'tibor qaratildi. O'rnatilgan daraxt ko'chatlari ko'cha husniga yanada tarovat baxsh etyapti. Qoraqalpoq yo'l ko'klam undar korxonasi tomonidan xalqaro yo'llar, tashqi va ichki yo'llar bo'yiga turli xildagi daraxt va gul ko'chatlarini yaxshi rivojlanishi uchun agroteknik tadbirlar bir marunda davom etmoqda. Qoraqalpoq yo'l ko'klam unitar korxonasi 2018 yildan boshlab Sudning beshigim Qoraqalpog'iston Respublikasi umumiy foydalanuvdagi avtomobil yo'l bo'ylarini 414 kilometr aralıkta 230 mingdan aslan dekoratif terekler yegildi. Usu kun geçigen yegilgen dekoratif tereklerde saklan jumsları bugün kunde alıp varılmakta. Karxanada hazır bu kunde işçi hizmetkerler 260 işçi hizmetkerler bolup umuma paydalanılda avtomobil boylarına yegilgen tereklerde vaktinde su varu, agroteknik talaplar derecesinde tüflerin bozatı, onlarda yabayı çöplerden tazalağı jumsalar alıp barılmakta. Sonunda bir katarda agrokimya laboratoriya tarafından berilgen kulasalarga yine su agrokimya laborantlarımızın kündelikli jumsu hesaplanğan ziyankesilerden korgoo tereklerdi. Оларға мына керекле препараттар менен дәрілеу жұмыстары алып барылмақты. Қазіргі мына Қарақалпақстан Республикасы мына ықлым шарайтымыз мына ауыр болуы, мына жерлердің әттен шорлығы, сонымен бір қатарда мына судың уақытында болмай қалуына себеп мына тамшылатып суғару, мына трубалар арқалы вентилер қойып, тежеуілші үскенелер менен суғару жұмыстары алып барылмақты. Одан қала берді мына su bolmay qalan vaqtlarda mana korxonamizga tegishli 7 dana vodovoz deymiz su sevuvchi mashinalar bo'lib, solar menden sug'oruv jumslari olib boriladi. 2022 yili O'zbekiston Respublikasi Ministerlar Kabinetining 694-chi farmoni tekarinda 2022 yil bahar mavsumida 50 ming dana dekorativ terek egilu rejalashtirilgan bo'lib, shu rejani to'lig'i bilan o'rlab bugungi kunda saqlov jumslari olib borilyapti. Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha qala ham rayonlarda belgilangan uchastkalar bo'lib, shu uchastkalarda belgilangan reja tikarinda egilu jumslari olib borilyapti. Hozir bugungi kunda shu egilgan tereklarni saqlov ham o'sirish jumslari bo'yicha jumslar olib borilyapti.
Ayni paytda korxonada 230 nafar ishchi xodimlar o'z faoliyatini olib borishmoqda. Ushbu korxona jami Qoraqalpog'istondagi uzunligi 4213 kilometrdan iborat bo'lgan xalqaro va ichki yo'llar bo'ylariga xizmat ko'rsatadi. Ya'ni yo'l bo'ylari obodonlashtirilib, turli daraxt va gul ko'chatlari ekilib, obod makonga aylantiriladi. Bu borada Bo'zatov, Kegeyli, Chimboy, Mo'ynoq tumanlarida namunali ishlar yo'lga qo'yilmoqda. Qoraqalpoq yo'l ko'klam unitar korxonasi tomonidan keng, ravon, yangi asfalt yotqizilgan magistral ko'chalar obodonlashtirilib, yanada ko'rkam qiyofaga kiritilmoqda. Ko'chalarning ikkala tomoniga manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Bo'zatov rayonida 4178 deb aytamiz. Shu yo'lning bo'ylarini 15 tundan ziyod tereklar yektik. Sondayoq bu tereklar yekmesdan oldin bu su yo'llarini, kelu yo'llarini salmasin qazib, yerlarni tegizlib, shingil yerlarni ashib, jimi bo'yotgan yerlarni ashib, dekorativ tereklar yegib, payizli o'rlanga aylantiribmiz. Sondayoq Kegeyli rayonida 4179 47-48 kilometrlarga bu yilgi 2022 yilning bahor oyinda 1700'den aslan dekorativ tereklarni yektik. Har yili Bo'zatov rayonida O'zbekiston ko'lamida ulkan-ulkan jarislar o'tkaziladi, festival bo'ladi. Shu festivalga boshqa rayonlarga qaraganda, boshqa oblastlarga qaraganda o'zikishi o'tuv uchun o'zimizning ulusimiz qo'shib atmiz. Na tereklarimizning orasida ko'rik bag'ishlash uchun gullar yig'ib atmiz. Qussani yig'ib atmiz. Sug'ar sistemasida suv jaragan yerlarni aqaba suv bilan, suv jaramagan joyda mekemamiz tarafidan vodovoz mashinasi bor. Соның менен сугарып атмыз. Карханамыз тарапынан Нүкс қаласы аймағындағы ұлыма пайдаланған автомобиль жол бойларына міне 2021 жыл күз маусымы 2022 жыл бахар маусымы үшін ұлыма 22097 дана декоратив терекнәлер егілген. Бүгінгі күнге келіп сол терекнәлерді сақтау жұмыстары алып барылмақта. Һәм де міне мына суды тежеу мақсатында міне жаңғырлап суғару системалары, жер асты құбырлары қазылып, тереклерді сақтау жұмыстары алып барылмақта. Һәм де міне қарғанамызға мына біріктірілген іші қызметкерлер мен біргелікте мына көріп тұрған жеріміз А380 автомобиль жолының 168 километріндегі Қызылқұм мақам қорла жиыны белгісі түсірілген села құру жұмыстарының алып барылды. Қазір күнге келіп бұл жерлерге де жасыл қапламалы газон төсеу жұмыстары алып барылып, көгірушеңдік анағұрым дәрежеде. Inson tabiat bilan tirik, tabiat bilan ulug'vor. Zero shunday ekan, atrof muhitimizni yashillikka burkagan o'simliklar dunyosiga oshno bo'lish, unga alohida mehr-muhabbat bilan e'tibor qaratish har birimizning insoniylik burchimizdir. Mamlakatimizda ekologik vaziyatni barqarorlashtirish va mavjud muammolarni bartaraf etish, bir so'z bilan aytganda, tabiatni asrab avaylash, yashil o'rmonzorlar barpo etish davlatimiz siyosati darajasiga ko'tarilgan. E'tiborli tomoni shundaki, Qoraqalpoq yo'l ko'klam unitar korxonasi ushbu korxona negizida ko'chat yetkazib beruvchilar, pitomniklar ham ishga tushirildi. Ayni paytda bu yerda noyob, mevali va manzaralı daraxtlar o'sib rivojlanmoqda. Shuningdek, korxona negizidagi ko'chat yetishtirish pitomniklari faoliyati ham keng yo'lga qo'yilgan. Beruniy, To'rtko'l va boshqa bir qator tumanlarda ham bu borada ijobiy ishlar olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 11 sentyabrdagi avtomobil yo'llarini rivojlantiruv ko'klamzorlashtiruv ham solat rivojlantiruv tekarida prezidentimizning 3868 sonli qarorining 8-chi bandini tekrarlanib Qoraqalpog'iston Respublikasi yergilka havarayimsan mas keletun dekorativ terek ham putan nallerini yetishtiruv maqsadida 2018 yil Nukus qalasi hokimining qarorini tekrarlanib Nukus qalasi yo'lchilar maqom qurol jiyinida 9 gektar yer ajratilib edi. Hamda 2018 yil Nukus rayon hokimining qarorini tekrarlanib Nukus rayon Qutankul maqom qurol jiyinidan 30 gektar yer ajratib berib, jami bo'lib quruqchida 4 gektar yer korxonamizga dekorativ terek ham puton nallarini yetishtiruv maqsadida ajratib berildi. Osu ajratilgan tereklarning 500dan aslan terek nallari bor. 47 turda atamadagi nallar. Ziyankesga qarshi kurashuv ham yabay shubga qarshi kurashuv jumuslari gerbist bilan olib borilyapti. Sevib terekning tubine ziyoni kelib oqibati bor-da, sol uchun uni qaltamen o'rab, tek yabay shubni o'ldirish maqsadida sol silib qo'yibdi jumuslarni. Hozir bir haftadan buyoq bo'yanda yabay shub to'liq menin qurib boshlayapti-da. Ular qurib boshlasa terekimiz o'suv
Hem ziyeden azıklandırı cumhurları ahtada da uyudu. Herki yekisi boyunca aptalın yollarına yürümün terip uydurusu rejistrin olsa sonun toğılıkma usup bütünlük karhanamsın bütünlük tarafının toğılma yetiştirdi. Şunu alohida ta'kidlash joiz ki, ushbu maskanda turli xil o'simliklar dunyosini Orol bo'yi hududi iqlimiga moslashtirish, uni ekish va rivojlantirish bo'yicha o'ziga xos maktab yaratildi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Dekorativ daraxtlar, ko'chatlar yetishtirish ishlari asosan mavjud issiqxonalarda yaxshi yo'lga qo'yildi. Urug'dan ko'chat olish ishlari, iqlimga moslashtirish ilmiy xodimlarning samarali izlanishlarida yanada yaqqolroq namoyon bo'lmoqda. Bundan tashqari ayni paytda Qoraqalpog'istonning barcha hududlarida shahar va qishloqlar aholi yashash punktlarini ko'kalamzorlashtirish uchun manzarali hamda mevali daraxt ko'chatlari yetkazib berilmoqda. Mazkur tajriba maydonida dunyoning turli mintaqasidan mevali va manzaral daraxt urug'lar olib kelinib, sinov ishlari olib borilyapti. Izlanishlar samarasiyla yaxshi natijalarga erishildi. Shuningdek, Gollandiyadan 47 turdagi turli dekorativ niholar oldirilib, uni ko'paytirish, hudud iqlimiga moslashtirish ishlari olib borilmoqda. Joriy mavsumda o'simliklar kolleksiyasi 1 yillik pakana gullar bilan boyitildi. Ularni ko'cha va xonadonlarni ko'kalamzorlashtirish, landshaft dizaynini yaratishda keng qo'llash mumkin. O'tgan yil xorijdan keltirilgan qurilishbop teraklarning 67 turi Orol bo'yi iqlimiga to'liq moslashtirildi. Ular bir avj rivojlanib, ayni paytda bo'yi 3 metrga yetgani quvonarlidir. Erishilayotgan bu kabi yutuqlar bog' jamoasini o'simliklar kolleksiyasini yangi turlar bilan boyitishga qaratilgan ishlar ko'lamini yanada kengaytirishga ruhlantirmoqda. 19-yil ichida chet eldan 47 turdagi nal kelib, Gollandiya mamlakatlarining her türdeki neler, neşeler gelip özlerimiz hazır yani özlerimizi bimlestirip yiyek koyupuz. Terbiye cumhurlarına gezik özlerimizi bimlestirip sonra köbütü yollarını yolga koyupuz. Mesela Gollandiya'dan gen giyelimiz var. Başka türdeki jimilsi gen nelerimiz var. Odan kalan birisi yüzde bir şirayla bir neşe tertiyeklerimiz var. Aslında kustaniklerimiz var. 7-8 türlü iğne, berkli, yapraklı nelerimiz var. Bir söz bilan aytganda, mamlakatimizning barcha hududlaridagi kabi Qoraqalpog'istonda ham kech kuzda va bahor mavsumida ekilgan ko'chatlarni bir tekis unib o'sib ketishi uchun barcha imkoniyatlar ishga solinmoqda. Bu ezgi savobli ishlarning barchasi eldoshlarimizning bahamjihatlikda ishlab mehnat qilayotganligidan, yurt obodligiga hissa qo'shayotganligidan dalolatdir. Dilorom Abdullayeva, Isfandiyor Bekaydarov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Qoraqalpog'iston Respublikasidan tayyorlandi.